Kadirli yurttaşlar, barchangizga sıhhat salomatlik tilagan holda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga fuqarolarimizdan kelib tushayotgan savollarga javob berishni boshlaymiz. Demak, birinchi savol. Xorijiy davlatda o'qishni davom ettirish uchun diplomga apostil qo'ydirmoqchi edim. Hozirgi vaqtda buni qanday amalga oshiraman va ushbu jarayon qancha vaqt oladi? Demak, javob. Fan va ta'lim sohasidagi tashkilotlar chiqaradigan rasmiy hujjatlarga apostil qo'yish vakolati Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga berilgan. Rasmiy hujjatga apostil qo'yish to'g'risidagi arizani ko'rib chiqish muddatlari ikki xil shart bilan belgilanadi. Ya'ni agar imzo namunasini va apostil qo'yish uchun taqdim etilgan rasmiy hujjatni imzolagan aniq mansabdor shaxsning imzo qo'yish huquqiga vakolatlarni tasdiqlash va hujjat chiqadigan tashkilotning muhri bosma izi namunasini talab qilish zarur bo'lmasa, u holda arizani ko'rib chiqish muddati 5 ish kunidan oshmasligi zarur. Agar imzo namunasi va apostil qo'yish uchun taqdim etilgan rasmiy hujjatni imzolagan aniq mansabdor shaxsning imzo qo'yish huquqiga vakolatlarni tasdiqlash va rasmiy hujjat chiqadigan tashkilot muhri bosma izi namunasini talab qilish zarur bo'lsa, u holda arizani ko'rib chiqish muddati 20 ish kunidan oshmasligi zarur. Ta'lim to'g'risidagi hujjatlarni apostil qo'yish uchun ta'lim inspeksiyasining rasmiy veb-sayti orqali murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, haftaning dushanba, seshanba, payshanba va juma kunlari soat 10:00 dan 13:00 ga qadar ta'lim inspeksiyasi binosiga hujjatlaringizning asl nusxalarini topshirishingiz mumkin. Demak, ma'lumot uchun aytib o'taman, pandemiya sharoitida respublikamizda belgilangan qattiq karantin joriy etilgan bo'lsa-da, yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlariga asosan sanitariya talablari va karantin qoidalariga qattiq amal qilingan holda joriy yilning mart oyidan buyon bugungi kunga qadar 6175 ta hujjatga apostil qo'yish uchun murojaatlar bo'lgan ta'lim inspeksiyasiga. Shundan 679 ta maktab shahodatnomasiga, 4384 o'rta maxsus ma'lumot to'g'risidagi diplomga va 1112 ta oliy ma'lumot to'g'risidagi hujjatlarga apostil qo'yib berilgan. Demak, keyingi savolga o'taman. So'nggi yillarda yurtimizdagi nodavlat tashkilot ta'lim tashkilotlari soni bir necha barobarga oshgani haqida xabar qilingan edi. Mart oyidan buyon karantin qoidalari joriy etilganligi sababli ularning faoliyati to'xtab qolgan. Pandemiya sharoitida ham ta'lim inspeksiyasiga nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish uchun litsenziya olish bo'yicha murojaat qilinmoqdami deb murojaat qilishgan. Darhaqiqat, so'nggi 3 yilda yurtimizdagi nodavlat ta'lim tashkilotlari soni 500 tadan 2893 taga yetdi, ya'ni qarib 6 barobarga oshgan. Nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish uchun litsenziya jarayonlari to'liq elektrlashtirilgani sababli karantin davrida ham kelib tushayotgan arizalar ko'rib chiqilib o'rnatilgan tartibda litsenziyalar berilmoqda. Xususan joriy yilning aprel oyidan buyon bugungi kunga qadar ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga murojaat qilgan 99 ta nodavlat ta'lim tashkilotlariga litsenziya berilgan. Ulardan 47 tasi maktabgacha ta'lim, 28 tasi maktabdan tashqari, 22 tasi kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish, ya'ni ushbu ikkalasi o'quv markazlari hamda yuritiladi. Shuningdek, bitta maktab va bitta oliy ta'lim tashkiloti nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish uchun litsenziya olgan. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish lozimki, Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 27 martda 241 sonli qarori bilan tasdiqlangan nodavlat ta'lim xizmatlari ko'rsatish sohasidagi faoliyatni litsenziyalash tartibi to'g'risidagi nizomga ko'ra ta'lim xizmatlari ko'rsatish sohasida ta'lim turlari bo'yicha litsenziyalar davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasiga hujjat topshirish orqali olinadi. Ta'lim xizmatlari ko'rsatish uchun litsenziya olish masalasida talabgorlar tomonidan topshirilgan hujjatlarni ekspertizadan o'tkazish va xulosa tayyorlash uchun ta'lim faoliyati amalga oshirilayotgan bino va inshootlarni, ta'lim va tarbiya jarayoni uchun yaratilgan shart-sharoitlarni joyiga chiqqan holda, ya'ni sanitariya-gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda ko'zdan kechirish orqali amalga oshiriladi. Navbatdagi savolga o'taman. Men xorijda o'qigan diplomimni nostrifikatsiya qiluvchi hujjatlarimni topshirmoqchiman. Karantin sababli ushbu jarayon to'xtatib turilganmi? Imtihonlar qachon o'tkazilishi rejalashtirilgan? Demak, javob: fuqarolar hozirgi karantin davrida ham uydan chiqmasdan turib xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish bo'yicha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ariza berishlari va hujjat topshirishlari mumkin. Joriy yilning mart oyida karantin e'lon qilingan kundan buyon ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasiga xorijiy davlatda
dagi olingan hujjatlarni tan olish bo'yicha 903 nafar talabgorlar murojaat qilishgan. Ya'ni ular davlat xizmatlari markazlari va yagona davlat interaktiv xizmatlari portali orqali ariza bilan murojaat qilishgan va hujjat topshirishgan. Karantin davrida ariza bilan murojaat qilganlarning jami 334 nafarining ta'lim hujjatlari tan olingan va guvohnoma rasmiylashtirib berilgan. Shundan 201 nafarning hujjatlari nizomda belgilangan tartibda sinovlarsiz, ya'ni xorijiy oliy ta'lim muassasalari diplomiga kirganligi, ya'ni nufuzli oliy ta'lim muassasalari tugatganligi sababli sinovlarsiz tan olingan va guvohnomalar rasmiylashtirib berilgan. Karantin choralari yumshatilgan davrda, ya'ni joriy yilning 18 iyunidan 4 iyuliga qadar xorijiy davlatlarda oliy ta'lim muassasalari diplomi tan olish bo'yicha fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida test sinovlari bevosita hududlarning o'zida ham tashkil etildi. Xususan Andijon, Farg'ona, Namangan va Surxondaryo viloyatlarida tashkil etilgan sinovlarda 349 nafar talabgorlar ishtirok etishdi. Ulardan 133 nafar sinovlarda muvaffaqiyatli o'tib, belgilangan tartibda tan olish guvohnomalari rasmiylashtirib berilgan. Bugungi kunda xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish uchun murojaat qilgan ekspert komissiyalari tomonidan mutaxassislik fanlari bo'yicha test sinovi belgilangan 568 nafar talabgorlarning ro'yxati shakllantirilgan bo'lib, ayni paytda karantin choralari yumshatilayotganligi sababli ta'lim inspeksiyasi binosida joriy yilning 17 va 21 avgust kunlari navbatdagi sinovlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, respublikamizdagi epidemiologik vaziyat barqarorlashuviga qarab fuqarolarimizga qulaylik yaratish maqsadida bevosita sinovlarni hududlarga sayyor borgan holda tashkil etish ham rejalashtirilgan. Demak, keyingi savol bir necha marotaba axborot berishimizga qaramasdan ko'pchilik ta'lim inspeksiyasiga mazkur masala bo'yicha Telegram bot orqali yoki ommaviy axborot vositalari orqali ham yoritib borilyapti. Shuning uchun ayni paytda dolzarb bo'lib turgan ushbu masala fuqarolarimiz yanada qiziqtirayotgani uchun yana bir bor ushbu savolga javob berish o'tishini aytmoqchimiz. Menga konsalting firma vakillari joriy yilda xorijiy universitetlarda hech qanday imtihonsiz faqat pul to'lagan holda masofaviy yoki sirtqi o'qishni taklif etishmoqda. Firma vakillari birinchi kursdan so'ng hech qanday imtihonsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirishi mumkinligi yoki o'qishni tugatgach diplom O'zbekistonda imtihonsiz tan olinishini ta'kidlashmoqda. Ularning gapiga ishonsam bo'ladimi? Javob: hozirgi paytda ayrim jismoniy shaxslar hamda konsalting xizmatlari ko'rsatuvchi yuridik shaxslar tomonidan xorijiy oliy ta'lim tashkilotlariga o'qishga kirish uchun hujjatlarni topshirish bo'yicha yoshlarimiz o'rtasida faol targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Sizga taklif etilayotgan xorijiy oliy ta'lim tashkiloti diplomini O'zbekistonda tan olish uchun quyidagilarga e'tibor qaratishingiz lozim. Avvalo, oliy ta'lim muassasasi sifatida olib borishga ruxsat etilayotgan hujjat mavjud yoki yo'qligini, ya'ni ushbu oliy ta'lim muassasasining litsenziyasi bor yoki yo'qligini tekshirib ko'rishingiz lozim. Keyingi eng muhim talab esa ta'lim muassasasi berayotgan hujjatning, ya'ni diplomning o'zi joylashgan mamlakat hududida tan olinishi bilan bog'liq. Buning uchun ushbu oliy ta'lim muassasasi mazkur davlatdagi vakolatli organlar tomonidan akkreditatsiyadan o'tkazilganligi to'g'risida guvohnomasi bo'lishi lozim. Bundan tashqari, talabgor tanlagan oliy ta'lim muassasasining o'qitish shakli va ta'lim dasturlari O'zbekiston qonunchiligiga mos kelishini o'rganish kerak. Masalan, amaldagi ta'lim to'g'risidagi qonunda bakalavriat kamida 4 yil, sirtqi ta'lim kamida 5 yil, magistratura esa kamida 2 yil muddat qilib belgilangan. Shuningdek, pandemiya sharoitida yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalarida ta'lim jarayonlari masofaviy shaklda, ya'ni vaqtinchalik masofaviy shaklda ta'lim tashkil etilayotganidan foydalangan ko'pchigina konsalting tashkilotlari o'z reklamalari diplom O'zbekistonda to'g'ridan-to'g'ri tan olinadi kabi asoslangan ma'lumotlar bilan masofaviy ta'limni xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'qishni taklif etishmoqda. Bu esa respublikamiz fuqarolariga noto'g'ri ma'lumotlar taqdim etilishiga va mazkur tarzda o'qib olingan diplomlar O'zbekiston Respublikasida bugungi kunda qonunchilikka muvofiq tan olinmasligiga olib keladi va fuqarolarning e'tirozlariga sabab bo'lishi mumkin. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, mazkur masala bo'yicha abituriyentlar yoki ularning ota-onalari qiziqtirgan savollar bilan ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasining Telegram botiga murojaat qilishlari mumkin. Bugungi kungacha ushbu masala yuzasidan 20 mingdan ortiq fuqarolarimiz Telegram botiga murojaat qilingan va ularning har biriga tegishli tavsiyalar berilgan. Hurmatli yurtdoshlar, yuqoridagi tavsiyalarga ko'ra sizga tavsiya qilinayotgan oliy ta'lim tashkilotini yana bir bor yaxshilab o'rganib, ko'rib chiqib, mazkur hujjatlar bilan tanishgandan keyingina qaror qabul qiling. O'zingiz va farzandingiz umrini va mablag'ingizni besamar sarflamang. Navbatdagi savolni maktab o'qituvchilari yuborishgan.
Masofaviy ta'lim sharoitida xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik mavzusida xalqaro vebinar o'tkazilishi, unda rossiyalik ekspertlar ma'ruza qilinishi e'lon qilindi. Seminar haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, biz ham bu borada o'z bilimlarini oshirish uchun ushbu seminarda, ushbu vebinarda ishtirok etsak yoki tinglasak bo'ladimi? Javob: Darhaqiqat, joriy yilning 24-25 avgust kunlari ta'lim inspeksiyasi, Xalq ta'lim vazirligi, Rossiya ta'lim akademiyasining Ta'limni rivojlantirish strategiyalari instituti hamda Jahon bankining red dasturi bilan hamkorlikda masofaviy ta'lim sharoitida xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik mavzusida xalqaro vebinar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Unda xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik bo'yicha ko'p yillik tajribaga ega ekspertlar, ta'lim sohasi olimlari pandemiya sharoitida xalqaro ekspertlarga yordam ko'rsatish uchun Rossiya tajribasini o'rganish, bunda o'qituvchilar malakasini oshirishning muhim jihatlari, baholash vositalari, o'quv qo'llanmalarini ishlab chiqish, masofaviy ta'lim sharoitida PISA xalqaro tadqiqotlar doirasida matematika va tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik darajasini, ijtimoiy kreativ fikrlash ko'nikmalarini baholash va rivojlantirish mavzuida taqdimotlar qilinishi rejalashtirilgan. Mazkur onlayn vebinar xalqaro tadqiqotlarni samarali tashkil etish masalalariga bag'ishlangan bo'lib, unda mutaxassislar, metodistlar, xalqaro tadqiqotlarga tayyorlanishni ko'rishga yo'naltirilgan tayanch maktablarining direktorlari, fan o'qituvchilari, umuman jami 1000 nafarga yaqin soha xodimlari ishtirok etishi rejalashtirilgan. Tadbir onlayn tashkil etilgani sababli barcha xohlovchilar unda ishtirok etishlari mumkin yoki buni o'sha uyda turib yoki o'zlariga qulay joyda karantin qoidalariga rioya qilgan holda ishtirok etishlari mumkin. Shuningdek, ushbu tadbirga qiziqqan barcha boshqa o'qituvchi va o'quvchilarga xalqaro vebinar materiallari bilan to'liq tanishish imkonini yaratish maqsadida uning to'liq video yozuvini ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lon qilish ko'zda tutilgan. Demak, navbatdagi savol esa oliy ta'lim muassasalari faoliyati bo'yicha berilgan ekan. Mart oyidan boshlab oliy ta'lim muassasalari tomonidan yo'lga qo'yilgan masofaviy ta'lim jarayonida ayrim kamchiliklar kuzatildi. Ya'ni o'quv yili Yangi o'quv yili ham yuqori kurslar uchun masofaviy ko'rinishda boshlanishi rejalashtirilayotganligi e'lon qilindi. Mavjud kamchiliklar o'rganildimi? Ularni bartaraf etish uchun nimalar qilindi? Ushbu savolga javobimiz: oliy ta'lim muassasalari tomonidan masofaviy ta'lim berish yo'lga qo'yilgan paytdan boshlab ta'lim inspeksiyasi tomonidan mazkur jarayonlar monitoring qilib borildi. Xususan mavjud kamchiliklarni aniqlash maqsadida anonim shaklda o'tkazilgan so'rovnomalarda oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan 77513 nafar talabalar ishtirok etishdi. Natijalarga ko'ra 30% talabalar masofaviy o'qitishdan qoniqqan bo'lsa, 9% o'qitish sifatining pastligi, 33% muloqotning yetarli emasligi, 18% berilayotgan fanlarni to'liq o'zlashtirish uchun yetarli emasligi, 2% esa internetdan foydalanish imkoniyatining yo'qligini bildirgan. O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklar bo'yicha 32 oliy ta'lim muassasasiga qat'iy ogohlantirishlar yuborilgan. Shuningdek, o'rganishlar davomida masofaviy ta'limni yo'lga qo'yishda fan xususiyatlari yetarlicha inobatga olinmaganligi, kontent sifatining pastligi, optimallashtirilgan dars jadvallari ishlab chiqilmaganligi yoki ishlab chiqilsa-da platformaga joylashtirilmaganligi, tizimda o'qitishni amalga oshirish bo'yicha yo'riqnomalarda mavjud emasligi kabi holatlar kuzatildi. Shuningdek, ayrim hududlarda internet sifatining pastligi va elektr energiya ta'minotidagi tez-tez uzilishi, muassasalardagi server quvvatining pastligi bois platformalarga yuklangan materiallardan samarali foydalanishda qiyinchiliklar yuzaga kelgan. Aniqlangan kamchiliklar har bir oliy ta'lim muassasasi rahbariyati bilan o'tkazilgan onlayn muloqotlarda muhokama qilindi va ushbu tadbirlarning shaffofligini ta'minlash maqsadida ota-onalar, o'qituvchilar va talabalar ishtirokini ta'minlash uchun bevosita ijtimoiy tarmoqlar orqali to'g'ridan-to'g'ri efir kuzatib borildi onlayn muloqotlar. Shuningdek, ta'kidlab o'tish joizki, muhtaram prezidentimiz tomonidan 6 avgust kuni oliy ta'lim masalalariga bag'ishlangan o'tkazilgan yig'ilishda ushbu muammolarga alohida e'tibor qaratilib, ta'lim jarayonini sifatli o'quv resurslari bilan boyitish uchun salohiyatli professor o'qituvchilarni jalb etish vazifasi ham qo'yildi. Bundan tashqari 25 avgustgacha barcha 7200 ziyod fan bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlarning raqamli uslubiy ta'minotini va masofaviy ta'limga moslashtirilgan o'quv dasturlarini yaratish vazifasi qo'yildi. Har bir oliy ta'lim muassasasida masofaviy ta'lim bo'yicha yo'l qo'yilgan kamchiliklarni qisqa muddatda bartaraf etishga qaratilgan yo'l xaritalari ham tasdiqlangan edi. Bugungi kunda ularning ijrosi o'rganilmoqda.
Ushbu o'rganishlar ta'lim inspeksiyasi tomonidan yangi o'quv yili boshlangandan keyin ham davom ettiriladi. Fursatdan foydalanib, ota-onalarga, talabalarga va professor-o'qituvchilarga masofaviy ta'lim sifati bo'yicha shikoyat, taklif va e'tirozlar bo'lsa, ta'lim inspeksiyasining Edu Monitoring Bot manzildagi Telegram botiga yuborishlarini iltimos qilamiz. Ta'lim inspeksiyasi faoliyatiga oid boshqa yangiliklar bilan 3w.tdi.uz sayt rasmiy veb-saytimiz va ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali tanishib borishingiz mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, ayni paytda karantin qoidalari yumshatilayotganiga qaramasdan belgilangan qoidalarga amal qiling. O'zingiz va yaqinlaringiz salomatligini ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling.